Kızımızın yaşap kalışı senin kolunuzda. 7 aylıkından beri mazası yok. Bir yildan beri olib bormaga yerim qolmadi. Kızımız yilik yetishmovchiligi, og'ir anemiya, ya'ni oq qonni yana bir turi bilan kasallanganlar. Bu qizimizni hozir Hindistonga olib borib davolash uchun analiz topshirib kelibdilar. Endi yilik ko'chirish uchun ham 50 ming dollar pul kerak bo'lib turibdi. Bu summa kichkina summa emas, lekin birgalikda bu summani yig'nab bilamiz. Hozir men o'sha videoga o'sha qizimizni akasini nomerini, kartasini qoldiraman. Imkoni boricha qo'llaringizdan kelgancha yordamingizni ayamin pul tashlab bersangizlar. Dum pul tashlab bilmaganlar, iltimos shu videoni maksimalniy tarqatib beringlar. O'sha qizimizni yashab ketishi sizlarning qo'lingizda. Qizimni qo'lim ostida so'lib o'tirganini ko'rib, ota bo'lib turib qo'limdan hech nima kelmaydi debdi. Agar yordam berib bilsangizlar, qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Kattalar summa aytdilar. Qo'lingizdan kelgancha yordam bersangizlar. Ro'za Ramazon oyida bizlar ham sizlarni yaxshi kunlaringizda, shunday nalarimizda turg'aymiz Xudoyim. Sababchi bo'lgan o'sha qizimiz yashab qolishi uchun. Hammasi yaxshi bo'ladi, ha? Hammasi zo'r bo'ladi, ha?